Коронавирус инфекциясының тарқалышы сәбәпле кафе ва ресторандар, истирохат боғлары, дам алыш маскенлары, хамда шахардагы башка корхона ва муассасалар карантинге ябылышы шарты. Менің исмім Зульфия. Яшым 24. Көп адамлар кебі, мен хам шу күнләрдә ишімдән айрылдым. Hayajonlanishimga qaramay, suhbatdan o'tdim va Korzinko supermarketida ishlay boshladim. Tunda sanitar tozalash ishlari o'tkazilsa ham, Korzinkadagi tong dezinfeksiyadan boshlanadi. Karantinning eng boshidanoq xodimlarning harorati o'lchanib, shaxsiy himoya vositalari tarqatiladi. Sanjaraga aravachalar ishlatilib bo'lingach, har safar ularni antiseptiklar artib chiqadi. Xaridor va xodimlarning xavfsizligi uchun kassamizda himoya ekranlari o'rnatilgan, polga esa stikerlar yopishtirilgan. Rustam aka esa kelgan har bir xaridorning haroratini tekshiradi va kimdir antiseptikli dezinfektantdan foydalanishni bilmasa, qanday ishlatishni ko'rsatadi. Endigina ishni boshlagan kezlarim, mahsulotlarni tahlayotganimda ba'zan ularni o'rnini adashtirib qo'yardim. Ha, endi bo'ptiradi-da. Nihoyat bir oydan keyin konsultant sotuvchi sifatida ish boshladim. Avvaliga qiyin bo'ldi, hatto biroz qo'rqdim, ammo hamkasblarim menga yordam berib, qo'llab-quvvatladilar. Ertalab va kechqurun piyoda ishga borib kelaman. Ancha vaqtim tejalyapti. Bo'sh paytlarimni esa oyijonim bilan o'tkazaman. Karantindan keyin nima bo'ladi bilmadim. Eski ish joyimga qaytsammikin yoki shu yerda qolsammi, lekin baribir bir gapni aniq ayta olaman. Yangi ish joyimda men ko'p narsani o'rgandim. Odamlarga yordamlashish menga quvonch bag'ishlaydi. Yanada samimiy, kirishimli bo'ldim. Yangi do'stlarim bilan xuddi bir oiladek qadrdonmiz. Qolaversa, qizil rang menga yarashadi. Har holda lebazardagi yigit shunaqa deb hisoblaydi. Eng asosiysi, Korzinka biz haqimizda qayg'uradi. Xaridorlari haqida ham, xodimlari haqida ham.